Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana, azizlar, Toshkentda ajoyib qor yog'moqda. Juda chiroyli, ko'z tegmasin. Ana shunday qishning oxirgi kunlarida juda chiroyli qor yog'di. Qishda bir kun ham qish deydi. Juda chiroyli, juda ajoyib. Ayniqsa bu daraxtdagi свет bilan juda chiroyli turibdi. Juda chiroyli. Qilamiz, hammaga sog' salomatlik tilaymiz. Aeroport. O'zbekistonda soat millari tungi 02:21.